Voy. Adasi ketyapsizmi? Men ketdim. Ha. Qachon kelasiz? Nima qilasan, qachon kelishimni bilib? Shunchaki nima ovqat qilsam ekan deb so'ramoqchi edim. Mazza qilib yurgan bolalar bilan sig'mayapti miyamga hech narsa. Men kesam kechroq kelaman. Bo'lmasam ishlarim bor. Qo'ng'iroq qilaman. Gaplashamiz. Assalomu alaykum Kamal Muratovich. Yaxshi kelibdizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, ha, rahmat. Qanday ketyapti ishlar? Yaxshi hammasi. Ishlar joyida. Yaxshi. Kofe ichasizmi yoki choy? Iloji bo'lsa, kofe qilib bering, xo'p? Xo'p bo'ladi. Mayli, yaxshi ishlang. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kamol Muratovich kofe etgandilar. Bering o'zim olib kiraman. Bering, bering. Siz ishingizni qilavering. Xo'p, bo'ladi. Balki qararsiz? Ertalabdan kofe aytgan ekansiz. Kotibingiz avraqligim kelmadi. Rahmat. Bugun je boshqachalar. Nima? Oldin qanaqa edim? Endi bugun yana ham ko'zimga boshqacha ko'rinyapsan-da. Qanaqadir ochilib ketganmisan? Kechagi uchrashuvimizdan keyin o'zimni qo'yarga joy topolmayapman, to'g'risi. Voy va. Men ham qanaqadir boshqacha bo'lib yuribman kechadan beri. Lekin asal, baribir ishxonaga kelishing. Sizga surpriz qilmoqchi edim. Bitta SMS yozsang yoki qo'ng'iroq qilsang, aytgan joyingga boraman-ku. To'g'risini aytsam, sizni sog'inib ketdim. Ko'rgim kelgandi. Xo'p, xo'p, ko'ndirding. Afvoma endi. Hazillashdim. Kamol aka, dugonalarimni hammasi mashina haydab yurishibdi. Men bo'lsa piyodaman. Qachon edi mashina olib beraman deganingiz? Yomon ichimi topasanda lekin. Shu bilasanmi, bir ikki kundan beri o'ylab yurdim. Rostdanmi? Xudo xohlasa, ertaga ertalab uyg'onishing bilan qo'lingda mashinani kaliti bo'ladi. Voy, rostdanmi Kamol aka? Albatta. Voy, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman. O'zingiz boshqachasiz. Keling o'zimga. Ofisda emas u, bilasan-ku. Ertaga mashina qo'lingga tekkandan keyin buni alohida ikkalamiz nishonlaymiz. Albatta. Bo'pti, o'zim qo'ng'iroq qilaman.
Çay içesen mi kızım? Kim bu? Bir yaka bir telefon. Alo. Hayırdasız? Özüm kovarama, hop mu? Ne için artık ya ben telefonum geteyim agendim. Ondan sonra non işte tayörle. Uzur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat, ketdikmi? Xo'p. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Nima kayfiyatingiz yo'q? Ey, o'zi qo'yur. Biror gap bo'ldimi, xo'jayin? Tinch. Ha, aytgancha anavi do'konni yaplaşmadınız mı? Şunu yerde geslet vargın. Hazır rasa çarşıyım. Ha. Alo. Yasur, qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qalaysan o'zing? Ha, rahmat, tuzuyman. Esingda emasmi, bugun Asal bilan ko'rishimiz kerak edi-ku? Ha, aytgancha esimda. Meni azgina ishlarim bor edi. Jiyanim bilan opamni ko'rgani bormoqchi edim. Sen yaxshilab gaplash, xo'pmi? Asal bilan yangisini ilintiribdimi? Bo'ldi, bo'ldi, gaplashaman. Kechki ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi. Qara. Yaxshilab hal qilgan. Xo'p, xo'p. Xo'p, yaxshi. Ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Ha, ko'rinmaysan. Bu deyman, yangisini elintirdim deb bizni unutvordingmi deyman? Nima deganingiz bu? Nega unutarkanman? Unutganim yo'q. Aytaman-da, boyvachchasini ilintirib, bizdagi oddiy bolalarga qaramay qo'ydingmi, deyman. Unaqa emas. Rasmlarimni o'chirib tashladingizmi? Ha. Rasmlaringni ishni bitirgandan keyin o'chiraman. Ungacha sen ishni hal qil. Bo'ptimi? Ko'p gapirmasdan shuni hal qilgin. Xudo xolosa, rasmlaringni albatta o'chiraman. G'ayitgancha menga anovi mashina sovg'a qilmoqchi. Ha, boyvachcham? Ha, o'sha boyvachcha. Voy, juda ham zo'r-ku. Asal, meni xursand qilding. Mana shunaqa yangiliklardan ko'nglim juda yorishib ketadi-da. Demak, bugun mashina minarkanman. Ha, minasiz, minasiz. Juda ham xursandman. Bo'lmasa sen bor-ku, o'sha boyvachchaning oldiga borasan, mashinani olasan, menga qo'ng'iroq qilasan. Sen bilan keyin gaplashamiz. Ya, assalomu alaykum. Qalaysan, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Qaysi shamol uchirdi? Ha, bir sizlarni ko'rib ketay degandim. Yaxshi, kel o'tir. Qani? Qalaysan? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ol choy ich. Rahmat. Pochchamishga ketilami deyman? Ha, pochchini bilasan-u. Ha, yaxshi. Yaxshi o'tiribsizmi o'zingiz? Rahmat, o'zing qanaqasan? Rahmat.
Yaxshiyam sen kelding. Jiyaninam uyda o'tirib siqilib ketdi. Ha, shunaqa deng. 3 kundan beri kelaman deyman. Qo'lim tegmaydi. Bugun bir vaqt topib kelgandim-da. Yaxshi qipsan. Bir aylantirib kelgin jiyanini. Men ham bozorga borishim kerak, bozor qilib olardim. Bo'ldi, aylanib kelamizmi? Men ham shu bahona ishlarimni bitirib olardim. Xo'p. Borasam tog'im bilan qo'yasalim. Qani kecha o'zimga? Aqlli qiz bo'lgan, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi o'tiring, opa. Mayli, yaxshi boringlar. Mazza qilib aylanib kelamiz. Opa, mazza qilib aylanamiz. Qani yuroqa. Xo'p, do'stim, qalaysan, charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Charchamayapsanmi? Nima gap? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilaring? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Nima gap? Nima yengilliklar? Tinch. Bilasan-ku, bu yerga kelishing shart emasdi. O'zim borardim. Ayn, bilasan, ishlarim bo'lmayapti-yu. Ozgina ishlarim ko'payib qoldi-da, suv. Yo'qlab ham turmaysan. Bilasan-ku, og'ir bo'lib kelishing shart emasdi. O'zim borardim oldinga. Ay endi kelmasam bo'lmadi. Telefoning o'chib bo'lsa qanaq topaman seni do'stim? Boshqa iloji qolmadi, seni qidirib keldim do'stim. O'zim bizneslarimni to'xtatib, senga yordam bergan edim. Yo'q, bilaman, bilaman, Suqrob. Albatta, senga katta rahmat. Biznesingni pulini menga berding. Albatta qaytaraman do'stim. Rahmat kattakon. 2 kun muhlat bergin do'stim. Albatta qaytaraman shu pullarni. Aniqmi? Aniq qaytaraman do'stim. 2 kun. 2 kun. Uyga kir, choy ichamiz do'stim. Mayli, men bora qolay do'stim. Choy ichmaysan? Yo'q, men shoshib turdim. Men o'zim olib borib, uyinga olib borib beraman. Bo'ldi, kutaman albatta. Xo'p, mayli do'stim. Kutaman, qo'ng'iroq qiling. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p, xo'p. Alo. Assalomu alaykum, Kamol aka. Va alaykum assalom. Ha, sal qalaysan? Yaxshi, rahmat. Zo'r, o'z yaxshimisiz? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Yaxshi, bo'ladi. Shunda o'tiribman. Sizni sog'inib ketdim. Bugun ko'rishamiz-a, jonim? Ha, ko'rishamiz, kechroq. Mashina sovg'a qilmoqchi edingiz, esingizdami? Asal, bu men uchun hech narsa emas. Sen xavotirlanma. Kechki payt xudo xohlasa ko'rishamiz. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Oba. Alo. Alo, assalomu alaykum, adasi. Tezroq gapirsang-chi. Bandman. Bilasan-ku, ish payti bezovta qilaverganlarni yoqtirmayman. Kechki ovqatga nima qilay deb so'ragani qo'ng'iroq qilgan edim. Ovqatni ham mendan so'raysanmi? Men bormayman kechki payt. Nima qilsang, qiginda yurgin o'zing, tushundingmi? Ishlarim juda ko'payib ketgan, bezovta qilmagan, xo'pmi? Adasi, har ikki. Bo'pti. Borganda gaplashamiz qolganini. Gapga tushmaydi-da bular. Chiroyli. Keling, keling o'tiring. Yaxshi kelibsizmi?
Yaxşı mısın? Yaxşı. Oy, bunun şirinligini qaray. Kecha qo'ng'iroq qildim, nega ko'tarmading? Kechasi bilan dars tayyorlayman. Shuning uchun vaqtim bo'lmayapti. Xafa bo'lmang. Kechasi bilan dars qilmasang kerak. Nima qilay? Charchab uxlab qolaman. Sog'inmadingmi? Nega sog'inmayman, sog'indim. Yuring undan ko'ra ana u yerdan muzqaymoq yeylik. Oberasmi? Oberaman. Ketdik. Yur, ketdik. Menga qaragin. Ha, Farhod. Yur, ana bu yerda soya joy bor ekan, o'sha yerda o'tiramiz. Yuring. Farhod aka, nega siqilyapsiz? Hammasi joyida. O'xshamayapti. Jonim, bilasanmi? Juda ham qiynalyapman. Xo'p. Shu ishim yurishmayapti ozgina. Bir-ikki sum bo'lganda yaxshi bo'lardi. Bilasanmi, menga ozgina yordam kerak bo'lib qoldi. Shuni bir-ikki kundan beri aytmoqchi bo'lib yurgandim senga. Bilasanmi, dadangdan bir-ikki sum so'rab tursang, yordam bo'larmidi deyman-da. Shunga siqilyapsizmi? Endi baribir bu gaplarni senga aytishim ozgina noqulayda menga. Juda ham xursand bo'lardim. Ishim yurib ketganda keyin albatta qaytaraman otangga. Qarz bo'lib qolmayman. Siqilmang, hali hammasi joyida bo'ladi. Xudo xolasa sizga o'zim topib beraman. Ha, juda ham xursand bo'ldim. Kayfiyatim ham ko'tarildi. Siqilmang, Farg'on aka, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Seni juda ham yaxshi ko'raman-da. Men ham. Yo'r aylanamiz. Ketdik. Ayjon, biz keldik. Voy, mana biz keldik. Keldinglarmi? Kelinglar. Ayjon, qarang, menga tovon nima olib berdi. Voy, qanaqa chiroyli ekan-a? Yaxshi qipsizlar, yaxshi borib keldinglarmi? Charchamadinglarmi? O'zingiz charchamadingizmi, opa? Bozorga borib keldingizmi? Ha, voy, men o'rganib ketganman, bozorga ham borib keldim. Charchamadim. Bugun kechki sen yaxshi ko'radigan ovqating tayyorladim, maza qilib birga ovqatlanamiz. Opa, bugun sal ishlarim bor edi. Boshqa safar albatta birga ovqatlanamiz. Mayli, o'tirsang bo'lardi de. Mayli. Ishlaring bo'lsa mayli, ishlaringni hal qilib qo'ya qo. Aytgancha, opa. Pocham bilan oringlar yaxshimi? Biror gap bo'ldimi? Uyda yaxshi. Biror gap bo'ldimi? Ha, o'zi bir ikki kundan beri kuzataman. Sal ana kuni ko'rishgandim, boshqacharoq bo'lib qolganmi? Yo'q, hammasi joyida, hammasi yaxshi. Menga, oilamizga, qizimizga juda ham mehribon, lekin menimcha xato o'ylayapsan. Unday bo'lsa yaxshi. Men ham bora qolay, ishlarim bor edi. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Xudo xolasa kelaman. Mayli, qolsang bo'lardi de ovqatga. Mayli, borib ishlarimni bitiray. Xo'p. Xayr, kichkintoy. Xayr. Xayr. Mayli. Siz yaxshi aylanib keldingizmi tog'ingiz bilan? Asal qizim. Qorning ochmi? Ha. Ovqat yeysanmi? Yo'q, choy ichasanmi? Keyin kelamiz ona qizim bilan choy ichamiz. Asal qizim mana. Asal. Bilasanmi, chaqirishimdan maqsad shu kechagi va'dani
üstüden çıkayı deyip hareket kıldım. Kanaka vada? Ondan evvel birinci sağlam. Keş onu uzun açıp görüyorsun. Açı ver beyim onlar, bu seninki. Rostan mı? Rostan menge mi? Ha, seninki. Bu kumuş mu? Münce çiroyli. Münce çiroyli, kayırdan aldıyız? Uzun diye günü bağını soramadı geller. Yaraştı mı? Oo. Bu senden başka hiç kimse yaraşmazdı. Ay indi, ikisi gibi bağlıkta. Rahmat, Kemal Ege. Cüdayım kursan kıldıyız. Rahmat. Kutuma geldim. Şimdi... Vada kılgenim. En katta sovg'am. Nima ekan? Ayıqçanı bir yoku giremez. Maşina mı? Aytım o senge, yerdeki koluyunda boladı deyip. Maşinanı geldi. Wow! Menge ama? Ha? Wow! Vay rahmat Kemal Ege, cüdayım kursan buldum. Sizi cüdayım yaş koraman canım. Siz bittesiz. Gap boliş mümkün emez. Bu maşinanın rengi kanaka? Paske tüsen korasan. Endi men maşina haydiyman. Ayıqçası giyim, gap yok. Sen her daim hursan bo'lsang bo'ldi. Kim ekan? Qo'yur. Bilasan u meni bezovta qiladiganlar ko'p. Yaxshi, o'zi siz hammaga shunaqa keraksiz-da. Ha, bilasan u men kerakman hammaga. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qanaqa mashina bu? Hayende, taşkar geçeceksin korasan. Bopte. Sizge umuman gap bo'lish mumkin emas. Hayende sen bundan ham ko'p gapirsiz. Kim qo'ng'iroq qilyapti? Qo'yur. Kayfiyatni buzmaylik. Ayiqchasiga ham gap yo'q. Yoqdimi shundan gapir. Juda ham yoqdi. Ayanda senga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Siz meni qahramonimsiz. Yana ishdan qo'ng'iroq qilishdimi? Ha, bilasan-ku, ishlarim ko'p meni. Men hammaga kerakman, bilasan-u. Siz avvalo menga kerak. Yeah.
Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hozir sizga ovqatimizni birga ovqatimiz kerak emas. O'zing yursang bo'lmaydimi? Nima qilasan meni ovqatimni o'ylab? Men sizni birga ovqatlanamiz deb ovqat ham yemay kutib o'tiribman adajonisi. Ko'chada qancha ishlarim bor meni. Miyamda minta narsa, qornim to'q meni. O'zing pishirib yorgun. Charchab kelyapman ishdan. Qo'ng'iroq qilaverasan o'zingni o'zing. Kim bilanman, qanaqa ish bilanman? 100 marta aytganman senga. Necha marta aytganman senga, qancha ishlarim bor? Boshimda 1000 tishim bor meni. O'ylamagan meni, tushundingmi? Men o'zim bilaman. Kim nima qilishni qatti? Uyga kelganimga shukr qilmaysanmi? Qanaqa odamsan o'zi, farosatingni ishlat. Bor o'zing yor ovqatingni yeging kelsa. Bezovta qilmagin meni. Qalaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima? Ko'zingiz ko'rib to'ymayapti. Yo'q. Qo'yilman senga. Udalisanni o'ylamagandim. Kalit. Rasmlar o'chdimi? Rasmlaringni o'chirib tashladim, yo'qdan xavotir olma. Aniqmi? Aniq, aniq. Rasmlaringni to'g'risini aytsam, o'sha kunning o'zida o'chirib tashlaganman. Ha, siz hali shuncha kundan beri aldab yurgan ekansiz-da meni. Ha, endi nimadir qilish kerak-ku axir. Ha, mana oxiri maqsadingizga yetdingiz. Bo'pti, ko'rishguncha. Menga qarang. Yana meni boshqa bezovta qilib yurmasiz? Yo'g'idan xavotir olma. Sen bilan hali ishlarimiz juda ham ko'p. Obbo. Bo'pti, men ketdim. Bo'ldi, bo'ldi, olib kelaver. Qayerda ko'rishamiz? Ayo, soat 5 da. Ey Alloh. Dadam oyimni urmasinlar. Oldinlar hech ham urishmasdi. Dadam bilan oyim boshqa urishmasin. Amin. Laylo. Laylo. Assalomu alaykum dadajonisi. Va alaykum assalom. Keling o'tiring. Nonushtang tayyormi? Ha. Tayyor. Choy quyaymi sizga? Tezlash, ishga ketib qolaman. Adajonisi, qizingizning to'garagiga pul kerak edi, shunga bugun pul tashib keta olasizmi? Ana unda bergan pullarim tugadimi? Berganizga ancha bo'ldi-yu dadajonisi. Bergan pullaringizni hammasini ishlatib bo'lganman. Bilasan, juda katta bir loyihani boshlaganman. Hozir sen so'rayotgan pul men uchun katta pul. Yo'q demasiz,
adamni sovg'a qilgan mashinani sotib qo'ya qolaylik, baribir bizga kerak emas-ku. Ro'zg'orga ishlatardik. Nima deysiz? Mashinani sotib olganimga ancha bo'ldi. Xo'p, unda o'shani pulini berib qo'ya qoling, ro'zg'orga ishlatamiz adasi. Laylo, nima sen mendan mashinani so'rayapsanmi? Yo'q. Shunchaki ro'zg'orga pul yo'q bo'lgani uchun so'rayotdim, deydi jonisi. Nonushtani ham zahar qilding. Yo'qimni ishtaha. Men borib ishlarimni qilay, gaplashamiz. Yaxshi, borib keling adasi. Mashinani tashab o'zing ketavering. Meni ozgina ishlarim bor, bitiramanda o'zim ketaveraman. Mashina qolaversin, xo'p? Xo'p bo'ladi. O'g'lim, Oribjon. O'g'lim, shu paytgacha yotasanmi? Tur. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Tinchlik, salomatlik bo'lsin. Allohim insof bersin. Orif. Ey o'g'lim, tur o'rningdan. Tura qolam. Dada. Necha marta aytaman sizga, uxlayotganimda bezovta qilmang deb. O'zi kechasi yarim kechda kelasanda, indan keyin ertalab tura olmay o'tirasan mamidami? Shunaqa ham bo'ladimi o'g'lim? Ishlarim ko'payib ketgan, dada. Harakat qilib axla kelishga. Mana, doktorga boradim o'g'lim ertalab. Ancha-muncha dori yozib berdi o'g'lim. Yo'q demasang, yo'ling tushsa shuni olib kelib tashlagin. Tez. Davolanishni boshlamasangiz bo'lmaydi deyapti. Sal yuragining mazasi yo'q ekan, xo'pmi o'g'lim? Mana mana shu dorilarning o'zi. Ko'p emas o'zi. Qanaqa dori yana? 15 tacha dori. O'zi jon tegimda 1 tiyin pulim yo'q. Sizga qayerdan dori olib kelaman? Axir o'tgan kuni bor nafaqamni berdim-ku senga. Ro'zg'or qilib kelaman deding-ku, bolam. Hamma bor burdimni tiyin-tiyinigacha berdim senga, bolam. Ha, bundoq o'ylasang-chi o'g'lim. O'zimni ehtiyojimga ishlatdim, dada, nima qilay? Ha, agar pensam o'zimda bo'lganda allaqachon o'zim olib kelardim. Senga olib kelgan ham demasdim. Mana uyda ham hech vaqo yo'q, bolam. To'rttagina qand qolgan ekan, yarim birda mamuncha suv qochgan non bilan choy ichdim ertalab. Bo'ldi, dada. Magazinga, do'konga chiqib non olaysam, nonga pul yo'q. Hammasini qoqib olgansan. Qochqoringa do'xtirga ham bormi? Bo'ldi, dada, vahima qilavermang, topiladi shu narsa. Odam bolasi emas, itni bolasini boqsam bo'lar ekan-a. Qandoq kunlarga qoldim. Ey xudo, o'g'limga ham shu insof bergin, topganiga baraka bergin. Alloh o'zing panohingda asra. Xudo. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqa odamsiz-a? Necha marta aytganman, eshikni taqillatmasdan kirmang deb. Hujjatlarga qo'l qo'yib berasizmi deb kirgandim. Chiqib keting xonadan. Chiqib keting dedim xonadan. Kechirasiz. Sen yetmay turding hozir shu payt. Ko'tara qolsang-chi. Alo. Alo. Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Ha, qalaysan, tinchlikmi? Ha, surprizim bor. Nima gap? Chiq, tashqaridaman. Ishxonaning yonidaman. Hozir tushyapman. Ha, shu yerdaman, tush. Ana o'sha deysanmi? Ha, o'sha mashinada men o'tiribman. Kel, kel, kela qol. Xo'p, hozir. Oh.
Bana bunu maşina dese boladı. Kela kalmaydı mı endi? Jigar? Qalaysan? Qalaysan, ishlaring yaxshimi? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Yomoni yo'q. Ha, endi nima deysan? Qalay? Yaxshi, zo'r. Mashina yaxshimi? Qulluq bo'lsin. Rahmat. Buni mashina desa bo'ladi-da, o'rtoq. Ha, yaxshi. Ketdikmi bir bits-bits qilib kelmaymiz mashinada? Ana o'shing o'xshadimi deyman. Ha, endi. Asalni bilasan-ku, hamma narsani xalq tashlaydi-da. Ha, yaxshi. Qara, senga bitta reja bor. Xo'sh. Men hammasini gaplashib qo'ydim. Asal emas, boshqa qiz bilan. Bundan ham yaxshi mashina meni berasan. O, juda zo'r. Hozir shundoq bitta joyda ishim bor, bitirib keyin kafetga boramiz, bo'ladimi? Unda ketdik. Qalay mashina o'rtoq? Bo'ladi, zo'r. Oyog'ini bir ko'rasanmi? Ha? Nima deysan? Zo'r bo'lardi-da. Ha? Bitta minaylik. Qani? Asal bilan ishlarimiz tugadimi? Ha, Asalga aytdim. U bilan ishni tugatdik. Mana bitta mashinalar bo'ldik. Bizga shuni o'z yetardi-ku. Bo'ldi, endi muammo bo'lmaydi-ku. Ha, muammo bo'lmaydi. Aytgancha qo'ng'iroq qilib Asalga aytgandim. Tez mashinani meni nomga o'tkizgin deb Telegramdan pasportimni rasmini jo'natsam, darrov meni nomga o'tkizib qo'yibdi mashinani. Ha, mashina o'zing nomingda o'tdimi? Mashina meni nomimda. Ha, yaxshi. Ha, boblisan. Sen kula yapsan, min yigla yapman.
Oo. Alo Faruk aka. Qattasiz? Ko'chada edim. Nima gapmadi? Anu aytgan narsangizni tayyorlab qo'ygandim, kelasizmi? Yo'q, e? Ha, shunga ko'rishmoqchi edim. Qalamga joy bizamisan? Ha. Ha, tezroq kelish kerak, kutib turaman. Bo'pti, o'sha joyda bo'laman. Men faqat. Xo'p. Bo'ldi, xo'p. Bo'pti, o'sha joyda bo'laman. Uf, yomon isib ketdim. Havoni qarang, issiqligini. Ha, nimasini aytasan? Salqinroq joyga borsak bo'lmaydimi, a? Boramiz hozir. Oldin telefoningni ber. Nega? Ber, ber. Yo'q, bermayman. Ko'rmoqchiman. Men senga gapiryapman. Uf, bo'pti men. Olchi bu yoqqa. Bo'lmasam bo'lmaydi. Qornim ochib ketdi, biror nima yeylik. Hop, qayerga boramiz? Birorta milliy ovqat yesak-chi? Nima yegin kelyapti? Narin. Narin? Yur, ketdi gunda. Shunaqa. Unda bitta zo'r joyga boramiz. Bo'pti. Hey. Ye. Pasar. Hozir sekin unda. Asalmi? Hey. Ana odam-ku, yonidagi. Mashinani sovg'a qilgan odam. Yur, yur, bu yerdan ketaylik. Hozir ko'rib qoladi. Yur. Nima? Moshinani shu odam sovg'a qilgan. Ha, shu odam sovg'a qilgan. Yuraqon, qara janjal bo'lyapti. Shohruh aka, siz qizishmang, iltimos. Shohruh aka, iltimos. Axir u meni pochcham-ku. Pochchang? Nimalar qo'yding? Qanaqasiga seni pochchang bo'ladi? Jasur, jinnimisan? Axir u meni pochcham. Qo'y. Shohruh aka, shohruh aka, iltimos, menga ishoning. Faruq. Shu ishlar o'zi menga boshdan yoqmadi. Qara nimalar qilib qo'ydik. Kim bu? Kim bu dedim senga? To'xtab turing, hozir anglashim boshlanib bo'lgan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Kim bu bola? Shohruh aka. Bu yerda ozgina anglashim boshlanib bo'lgan, hozir tushuntiraman. Xo'pmi? Nimani tushuntirasan? Hozir tushuntiraman dedim-ku. Qizishmang, iltimos. Men bu qiz bilan 2 yildan buyon gaplashaman. Siz kimsiz? Demak, o'z opangni oilasini buzibman-da men. Kechaman opamni uyga o'tgandim. O'z aftidan yuragim nimandir sezgandi. Bu ishlarni to'g'rilamasak bo'lmaydi. Bo'ldi endi. Bu yerdan ketamiz-da. Mashinani olib borib beramiz hozir. Akbar aka, siz hozir umuman noto'g'ri tushundingiz. Shohruh aka, siz ham noto'g'ri tushundingiz. Men hozir hammasini bir boshdan tushuntiraman. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'ldi? Shu yerdan o'tib ketayotdim, ko'rib qoldim. Tinchlikmi? Kim bu qiz, tanisanmi? Taniyman. Nima aloqang bor bu qiz bilan? Agar tanimaydigan bo'lsang, bilmasdan tanishib qo'ygan bo'lsang, bilib olding. Bu bolalar bilan gaplashib, hammani pulini o'marib yuradigan qiz bu. Aqlini ishlat, o'rtoq. Ey, kimlarga aralashib qolding? Qanaqa tuhmat bu? Bu har kim bilan yuradigan qiz bu. Menga qarang.
Kimga tuhmat qilyapsiz? Men tuhmat qilmayapman, bor gapni aytyapman. Mahallamdansan, meni tanisanmi? Ko'zim bilan ko'rganman, og'aning nima qilding, pulini yeb, ye. Asal oilasi ajrashib ketdi seni de. Rostmi shu gaplar? Senga o'xshaganlar hamma yoqni rasvo qildi. Hozir sizga tushuntirib beraman, Shohruh aka. To'xtang, to'xtang, Shohruh aka, to'xtang. Nega ketyapsiz? Tushuntiraman dedim sizga. Qo'limni qo'yib yuborgan. Shohruh aka, to'xtang. Halol ishlaysan, meni yonimda ishlaysan. Kechir o'rtoq. Mashina. Mashina menga kerak emas. Bo'ldi. Men pushaymon bo'lishdan foyda yo'q. Meni yonimda ishlaysan. Ishxonamga borasan. Hammasini to'g'rilaymiz. Meni yonimda ishlaysan. Ishxonamga borasan. Hammasini to'g'rilaymiz. O'z qo'lim bilan boshladimmi? O'zim to'g'rilayman. Ha, o'rtoq. Kimlarga aralashib yuribsan? Bilmaysan-da buni. Bu filosofni deb qancha odamni shirin oilasi buzilib ketgan, bilasanmi? Ozgina farzandlaringni o'yla. Bolalaring bor, gulday ayoling bor. Ko'z oldingga farzandlaringni keltirsang-chi. Bularga mehr bergandan ko'ra xotiningga mehr bersang bo'lmaydimi, ha? Azrin akalarni ishlat. Pul topayapsan, aqling bor. Lekin bularga deb berilmayapti, bolalaring rizqi bu. Azgina o'yla, o'rtoq. Yana o'zing bilasan, men shunchaki o'rtog'imsan, yaqinimsan. O'shaning uchun aytdim. Azgina kallangni joyiga qo'yib ol. Yaxshi. To'xtang, Shohruhga keldim, o'z meni eshiting. To'xtang. Nimani tushuntirasan? Nimalar qildi? Nima ishlar qildi? Gulday oilamga mehr bermasdan qayerdagi? Yo'q. Alloh o'zing kechirgan. O'zing kechir. Meni adashgan bandangni o'zing kechirgan. Hayot o'tar bizni ortda qoldirgancha Kim biladi kimni umri qoldi qancha Endi o'g'lim aqling kirib qoldi ancha Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam Bir kun kelib sen ham ota bo'lar kun bor Bolalaring bilan bag'ring to'lar kun bor Unutmaki hayotda oq qora kun Onam desang gaplarimga kirgin bolam Mendan ko'proq
otan razı qilgin bolam. Shodlik ko'rib o'tdi yo'xi dag'am bizni boqdi hatto xasta chog'i dag'am ishon bunday odamlar bu olamda kamay onam desang gaplarimga kirgin bolam Otang rozi qilgin bolam Ota dilim og'rishi bu qiyomatdir Ikki dunyo bu men uchun razolatdir Bu so'zlarim bolam senga omonat Qilgin bolam Mendan ko'proq otang rozi qilgin bolam Meni kechir xato qildim meni kechir Seni baxtdan judo qildim meni kechir Qoldim xiyonatning ko'chasiga Ornomusni savdo qildim meni kechir Meni kechir xato qildim meni kechir Seni baxtdan judo qildim meni kechir Kirib qoldim xiyonatning ko'chasiga Ornomusni savdo qildim meni kechir Bildi endi umid yo'q bir dastagina Yurakkinim yig'lar endi astagina Bosh ko'tarib yurolmaysam endi mende Xastagina gulim meni xastagina Endi bugun yanayam ko'zimga boshqacha ko'rinyapsan Qanaqadir ochilib ketganmisan Necha marta aytganman telefonimga tegmagin deb Sizni juda ham yaxshi ko'raman jonim Siz bittasiz Uyga kelganimga shukr qilmaysanmi Qanaqa odamsan o'zi farosating ishlat Yurar bo'lsan tutar meni xazon yo'llar Yolg'on yo'llar, gumon yo'llar, arzon yo'llar Nima qilay, nima qilay, nima qilay Shaymonlar yuragimni g'aji berar Yig'lamagin chidaymizda taqdir endi Mendan ko'ra senga ko'proq og'ir endi Baxtsiz qolding nahotki sen meni o'yla Yongin endi dod sol endi hayqir endi Meni kechir xato qildim meni kechir Seni baxtdan judo qildim meni kechir Kirib qoldim xiyonatning ko'chasiga Bor nomusni savdo qildim meni kechir Meni kechir